Charchadim, charchadim. Charchagan yo'q, ey, долбоёб. Bekinmachoq o'ynasak har gal, topilardim hammadan oldin. Endi o'sha o'yinlarimdan bolaligim topolmay qoldi. E, nima deyapman, Sayfulla degan gapni gapiryapman. E, turishim kerak, uxlab qolmasligim kerak. Bu Behr Ziyobrelli baribir Leylani mandan tortib oladi. Turishim kerak, turishim kerak. Uyg'onay, ey, uyg'onay tezroq. E, odam zerikdida, Abdulloh, qara, hozir sharikcha chiqaveraman, sanaysan, haymi? Давай. De, bo'ladi, yana bir marta. Qara o'tir. Qara, ye. Nechta bo'ldi? Lekin shef, bironta sharikcha chiqqanini ko'rmadim. E, tushunmadim. Xo'p, yana bir marta ko'raylikchi, shef. Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Paravoz bo'ling, shef. 5 dona sharik chiqdi. Ha, o'zim ham aytdim. Gap yo'q. Esimdan chiqdimi desam. Shef, sizdan anchadan beri bir narsani so'ramoqchi edim. Xo'sh, Odamlar sizni nimasi uzun, nimasi uzun deyishadi. O'zi nimasi uzun? E. Yomon billigi. Ha, nimam uzun bo'lishi mumkin? Sochim uzunda. Jo'najonim, jo'namay. Yo'q, qarama. O'ylamay shaqolaya yo'q. Nima qilamiz endi? Ey, to'xta. Turing, ustoz, turing! To'xta. Nima kerak bizga? Uchastkani sotaman, Toshkentdan uy olaman. E, siz nima deysiz? Nima kerak yig'lab? E, tentak bilyapsizmi? Odam o'ylamani o'tiribdi. Uy narxi kerak hozir sizga. Yo'qol bu yerdan. Tur yo'q qo'y. E, qarab turing siz. Hozir aytib Tur yo'q qo'y. qarab turing. E, o'lsang o'yla. Ya aka, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Safarlar bilan charchamasdan. Uydagilar ham sog'indi siz aka. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat aka. Hasan, o'zi Hindistondan kelganingga hech qancha bo'lgani yo'q. Hop, Nima ishlar qilyapsan? nima qilibman aka? Ha, bu yo birchani kimdir bilan urushtiribsanmi? Man o'zim chet elda bo'lsam ham hamma gaplar yetib turadi. Yo, akajon, aslida unday bo'lmagan. Behruz jiyanimiz bitta qizni yaxshi ko'rib qolibdi. E, shu bilaman-ku Behruz Yobrelloni. Akajon, keyin Behruzni yaxshi ko'rgan qizchasini yigiti chiqib qoldi. Shunga uni topib olib ketirdim yonimga. Behruz adim-madim qo'yib bering, yutini ayiraman degan uchun olib ketirgan. Lekin akajon, ularni ham tobini tortib qo'ydim. Xo'sh, chaqirchi yo birchangni. Xo'p aka. Tur. Долбоёб. E, shuncha yig'laman yolg'ondan. E, Давление ham ko'tarilib ketdi. Yolg'ondan yig'lasa ham давление si ko'tarilar ekanda. Bitta nosdan cho'kaydi. Tur, tursang hozir yeringni 5 ga bo'lib sotaveraman, aytib qo'yay senga. Hiltondan borib yangi bitta uy olaman. Turmaysanmi? Onajon, men yaxshi ko'rgan sariyog'lik tovuqdan pishirib bering. Xo'p, bolajon, hozir pishirib beraman. Mana bolajonim. Sen yaxshi ko'rgan sariyog'li tovuq. O, sariyog'ini qarang mana. Ana. Qani, sariyog'laridan qara. Mana ikkalamiz maza qilib yeymiz hozir. Mana sariyog'lik joyidan. Ana, shirin bo'ptimi? Zo'rmi? Rahmat, onajon. Olislardan ko'rlar bir nigoh. Qaytolmasam mendami gunoh? Ilk sevgimga yagona guvoh. Yoshligimga qaytgim keladi. Bolam, bolam tur. Bolam. Bolam. Jo'ra tur. Jo'ra. Jo'ra. Tur. Zulfi. Dunyoga tuymadingmi san, ey? Jo'ra? Ey Zulfi. Sen uyimni sotmoqchi edingmi? Один, Assalomu alaykum, To'g'rijon. Qalaysiz, charchamayapsiz, yaxshi kelib qoldingizmi? Suvlarni quyib beramiz sizlarga. Bo'ldi, bo'ldi, o'tir. Sizniki bor ekan ko'zi. Nima o'shanaychi? Qani, charchamayapsizmi, yaxshi keldingizmi? Rahmat. San nimalar qilyapsan o'zi? To'g'risini aytsam, tog'a, nimani aytyapsiz o'zi? Yo'q. San birinchidan mani oldimga kelgandan keyin ochkini yechish kerak. Bo'ldi, tog'a, tog'ajon, uzr. Ochkida faqat man o'tiraman. Kimdirdandir tayoq yebsanmi? To'g'risini aytsam, tog'a, bitta qiz yaxshi Behruz. Nima deyapsan o'zi? Nechinchi marta yaxshi ko'rishing, ha? Tog'ajon, bunisi haqiqiysi. Ulay agar. Qo'ysangchi. Tog'ajon, men uni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Endi tutqatorga yetgan vaqtim yigit kelib qolsa bo'ladi. Tushunmadim. Davom etchi. To'g'risini aytsam, tog'a, endi tutqatorga yetib shunday qo'limda ham uchun tekizgan yo'qda 4-5 kishi keldida mani bog'lab tashlab ip bilan o'l deb kaltaklab ketdi. O'shandan keyin tog'amga aytdim. Kim ekan ular? Zo'ravonlar. Bilmayman tog'a. Zulfi Yancharmi, Zulfi Ko'pkarmi, birov Yanchar deydi, birov Ko'pkar deydi, tushunmay qoldim o'zim. Akajon, xullas shunaqa gaplar. Bular shu uchun ham bo'y uyushtirib berdi. To'xta. Ismini nima deding? Nima qilasiz o'sha ismini? Yancharmi, Ko'pkarmi, shunaqa. Demak, tirik ekanda. Aka, nimalar deyapsiz? Zulfi Yanchar. Do'stim. Tog'a, Aka, qanaqa do'stingiz bo'ladi? Bir paytlar biz Rossiya Domodedovoda xizmat olib borayotgan paytimizda urush bo'lib qoldi. Urushda men oyog'imdan o'q yegan paytimda u meni yelkasiga ortib kazarmaga ketirib tashlagan. Shundan keyin uni hech qayerda eshitganim ham yo'q. Na tirigi, na o'ligi. Uni uyini bilasanmi? Bilaman tog'a. Bo'lmasa mani uni uyiga olib borasan. Senga bo'lsa Yevropa kafeni topshirib qo'yganman. Senga ishonaman. Rahmat aka. Hamma narsadan ko'z quloq bo'lib turasan. Ustozim nima tashlab ketdi? Men nima qilaman endi ustozimga? Boshimni, jonimga tegdi, ustoga aytayda men. Tog'a, tog'a. Ha. Tog'a. Ha. Zarba qilib qara, mashina keladi. Kim? Ko'z ochib ketdi, dunyoga tegmagan ustozim. To'xta. Qora mashina keladi. Yana Yanami? ochib qoldimi bu? To'xta, tirik bu, tirik. Qayda tirik bu yegan? Tirik bu. Mana. Rim. Jira, to'xta. To'xta. Nima, men o'ldir. Gulni qara, gulni. Gulni qara. Sani shunday demasam, Orqalangni. Sani shunday demasam turmasding sen. To'xta. Mening ustozimga. Uygam yo'q. Mana odam uy sotmoqchi edi. Ko'tingni qiz, qara mashina. Ayting, Mana ayting. qara mashina kelyapti ekan. Qop-qora mashina kelyapti ustoz. Yana bir nima boshlandi yo. Yurmaysan, o'lsang ham. Yana marka mashina ustoz. O'ldi de, o'ldi. O'ldi de, o'ldi de, o'ldi de. Yo'q. Qara, kim kelyapti? O'rang, o'rang, jonga tegdi. Qara, cho'q. Qara, qara. Ha, jo'raginam. Tur, jo'raginam, tur. Bizani tashlab ketma, jo'rajonim, tur. Yana kim keldi? Jonga tegdi. Keliyorum, keliyorum. Assalomu alaykum. Zulfi Yanchar bormi? Qalay ko'patcha. Tur. Tur, jo'rajon tashlab ketma. Jo'ra. Jo'rajonim, jo'ram. Jo'ra. Sizlar, buni sizlar kimsizlar? O'zi, o'zi, Kim edi bular? o'zi. Aka, Yamchar do'stim. Sizlar? do'st, buray, ustoz. Chota ovozing tanishdi. Kimsan? Nimasi uzun? Ye, nimasisin Jiran? Jurajonim, Tualet qayerda bo'lsa ekan buni? Yeb bilan. Leylami? Hay jonim, endi maniki bo'lasan. Bu Zulfi yanchardi, man nimadir deb o'ylabman. Mana o'ldik ketdi. Ay, puli bor, mashinasi bor. Boy, badavlat deb o'ylabman. O'sha vaqt bekor, bexurchikka rozi bo'laman-da. O'ldi ketdi. Bo'ldi, yig'laverma. Siqsiq takalar. Sanamlarni faqat nozida erkan, farqi bu sanamlarni faqat nozida erkan, uyg'unchasiyu namasida sozi. Voy, Behruz aka. Assalom. Qalaysiz? Yaxshi. Leylaxon. Charchamayapsizmi? Rahmat. Va nihoyat, va nihoyat. To'g'ri aytgan ekansiz, menga umuman to'g'ri kelmas ekan. O'sha vaqt aytuvdim man sizga to'g'ri kelmaydi u deb. Endi xavotir olmang, bu yog'iga ikkalamiz birga yashaymiz. Lekin bu uchun man endi nimadir qilishim kerak, sizni olib ketishim kerak bu yerdan. Voy, Zulfi ko'pga o'ldimi? Iye, o'lib ham qutulmayganda bundan. Endi nima qilamiz? Siz boring, boring, bu yerda bizani noto'g'ri tushunadi. Do'stim, yaxshi keldingmi? Charchamaygina. Yo'q, rahmat. Ustoz, bu odam kim edi? Mafiyalar kattasi o'xshaydi. Bu haqiqatdan ham mafiyalar kattasi. Bu nimasi uzun? Nimasi uzun desang, butun Navoiy taniydi. Bunisi kim edi? Unisi buni ukasi ekan. E, hamma narsani tushuntirib, bor mollaga qara. Ay, uring. O't mollaga qara. Ey, bella. Hamma narsaga qo'shiladi shu tirig'ing. Bu bizni shogird do'stim. Shu desang, hozir bir tush ko'rdim. Koma yotdim. Necha kun yotdim? 3 kun. 3 kungacha xabar olmanglar. Qanday boshingni tepasiga turibmiz. Ey, bella. Yig'lab. Bir tush ko'rdim do'stim. O'lib ketsayding. Tushimda onam sariyog' bilan tabaka pishiryapti. Tovuq pishiryapti. Yo'q, e. Shundan yegim kelyapti-da. Qayerda bor shunaqa? Qayerga bor bilmaysizmi? O'shani topish kerak-da. E, zayvar qiling, bosh qarolma odamga ayollarga o'xshaysan. E. Bir uni aytasan, bir buni aytasan, zay qiling. Shunga do'stim ko'nglim ketayotdi-da. Onajonim pishirgani tushimga kirib chiqdi. Turgandan yegim keldi-da. Ey, mayli. Na jo'ra, zerikma. Muammo emas, hozir hal qilamiz. Bu bizni yo'g'ircha qayerga ketgan o'zi? Bu yana birontasini topib oldi o'sha yerda. Ha, yo'g'ircha beraki. Endi nima qilamiz? Endi bitta yo'li bor. Zulfi ko'pkarga siz shogird bo'lib kelsangiz, har kun ko'rishib turaman. Muhabbatim uchun hamma narsaga tayyorman. Matog'jon? Men senga nima degandim? Ochkini yechman oldimga kelganda. Uzr. Bu mani do'stim. Uni sariyog'li tabaka yegisi kelibdi. Bo'l, hal qilamiz. Qayerdan bo'lsa ham top. Bo'l. Rayhon sariyog'li tabakada shunday tabakani pishiradi, shunday sariyog'lari yaltirab turadi. Do'stim, men bunga ishonmayman. Uni sariyog'i bormi yo oddiy moydan qiladimi? Men shuni zakaz qilaman hozir. Bitta yeb ko'rasiz, ta'miga baho berasiz. Dastavkasi ham bormi? Dastavkasi ham, hamma narsasi bor. Любой joyga dastavkasi bor. Давай. Bitta telefon hal qilamiz, O'stog'jon. Qani? Alo. Bo'ldi, tog'ajon. 15 minutda olib kelamiz. Bo'ldi do'stim. Bo'ldi, bo'lmasam men ana rizqi bilan shogirdimni chaqirayman, stollarda qilasin, ha? Ey! Shogird! Rizqi! Dastavka ham keldi, tog'a. Olib kelaman hozir. Borib ketsa. Hozir. Endi do'stim, bizani uyimiz kulbacha. Oddiyginamizda uyda katta qasrda yashamaymiz. Hay, qanday bo'ldi kiyimchalarim? Lekin Juda ham siqilib ketgandim. Zo'r, endi yengilgina maza qilib o'tiramiz. Shuni sezdim-da, do'stim. Rahmat. Qani dasturxon? Ey, Rizqi! Olib kelay dasturxonni. Tog'imiz, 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 tog'imiz. Hozir chiqaman. Tog'imiz, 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 tog'imiz. Sindir nonlarni, sindir mehmonni nonni. Hozir. Давай. Qanday davrlar? Ha, gapir. Tez tez gapir. Aytinglar. Ha. 2-3 kundan beri sho'g'il ba'zimcha o'lyapti. Ha. Shashlik, samsa yeyapmiz. Bugun tovuqcha yeyapmiz. Sen. Tovuq. Pepsisini qarang, uni kattaligini 2,5 litrlik Pepsi qo'yishib berdi aksiyada. Tovuq ismi Rustam. Ha. Ey. Mov de, mov de. Nima yeyman? Tovuqni deyapman, mana давай, tovuq, tovuq. Olib kel, ha. Ol, quyqani bilan. Tovuq yeymiz. Do'stim, o'qani. Ol, yoqma ishtaha. Qalay ekan? Birga bir, onam pishirganday, do'stim. Yoqdimi? Sariyog'larni qara buni. Qayerda dedi buni? Rayhon sariyog'i tabaga dedimi? Shunaqa. Yo'q, yo'q, ey. Ol, do'stim. O'ylagan. Ta'mi juda ham zo'r ekan. Zo'r ekan, ha? San ham har baloni bilasan, ha? Qizlar bilan yurgan bir yoqqa yetadi, ularni ham. Ha. Gap yo'q. Ol jo'ra. O'qani. Jo'rajon, gap yo'q, ey. Rahmat. Shu yoshligim esimga tushib, mana shu sariyog' tovuqdan haqiqatdan ham onam pishirib berganday bo'ldi. Senga rahmat, Jo'rajon. Ye. Nima uncha pashalab tashlaysan buni? Kattasini izlayapman. Kattasini? Ha. Kattasi mana bu yoqqa turibdi. Qani? Mana kattasi, mana. Shuni izlayapman. Ko'r bilib el. Ol. Oh. Sariyog'lik tabaka zo'r ekanda bu, ha? Oh. Ustozim biladi nima yeyishni. Bu yoq, bu yoq. Endi nima qilamiz? Endi bitta yo'li bor. Zulfi ko'pkarga siz shogird bo'lib kelsangiz, har kun ko'rishib beraman. Muhabbatim uchun hamma narsaga tayyorman. Behruz. Ha, tog'a. Jiyan. Mana endi ko'rding. Bu mani do'stim, qadrdonim, quroldoshim. Endi sizlarning o'rtanglarda bo'lgan voqealardan xabarim bor. Shuning uchun do'stimdan bir uzringni so'raysan. Bo'ldi, tog'ajon. O'zi qanday aytishni bilmay o'tirdim-da. Endi yoshlik qilib qo'ydik-da. Bizlardan o'tdik, uzr so'rayman. Sizga yana bitta narsa aytmoqchi edim. Xo'p desangiz endi men o'ylab ko'rdim. Mana shogirdlikka olsangiz, mana shogirdlaringiz qatorida mana hamma narsa qo'limdan keladi. Nima desangiz qilaman. Hammasiga roziman. Bunaqa balani shogirdlikka olmasdimu? Mayli. Sen uchun shogirdlikka olaman. Ertadan boshlab kelib hunarlarimni o'rganib, shu uyimda yurasan. Nima deding? Endi jiyan, san ham yosh bolaliging qolmadi. Biz ukam har doim yoningda bo'la olmasligimiz mumkin. Do'stim men uchun seni yoningda turib beradi. Jo'rajon, bu shogirdlaringni talanti bor deb eshitdim. O'tgan safar Nosirga o'ynab bergan ekan. Boshqa qilib yana bir mahoratlaring bo'lsa kerak. Do'stim, o'ynash tugul, bular qo'shiq aytadi, ham o'ynaydi. Chalinglar qani? Tog', bular asboblari ham tayyor-ku. Doni ber, doni ber. Don yo'q, don. Nima edi o'zi don? Dalbayob, doni ber deyapman. Nota, nota. Menda yo'q lekin. Ey, Rizq tog'a, menga unaqa borki, notalarni aytmang, men tushunmayman unaqa narsani. Bu akar deyapmi bu? Ha, sizniki to'g'rimi? Boshingga otdi yoyi. Bu to'g'ri emas bu. Rubob bu. Boshladik. Charx avzoyi budan avvalgilarga o'xshamas. Ko'nglim ichra dardu g'am avval Kotibi davru raqam. Ko'rdingmi do'stim? Avvalgilarga o'xshamas. Kim ulayni hajra ham avvalgilarga o'xshamas. Ha? Ey yashang. Ko'rdingmi do'stim? Gap yo'q, zo'r, zo'r, gap yo'q. Maza qildik. Ha, qani endi bitta turib pakloncha. Ha. Ha, ha, ha. Молодец. Qanaqa belli? Bir-bir yig'ishtiramiz, endi yotamiz. Belli, tamom. Bas, belli, tamom. Ol, ulan yig'ishtir. Ko'rdingmi, do'stlar? Yig'ishtir. Behruz. Ey Behruz. Ko'p qiz bilan gaplashasan-ku. Menga bitta qiz topib ber. Qiz menga xiyonat qilib ketishi kerak-da. Men keyin алкаш bo'lib qolib, ikki oyda bir katta odam bo'lib ketishim kerak-da. Behruz. Ey, uxla. Zayva qiling, ey. Ertaga gaplashsan, qilsa yot. Rost tog'a. Xo'p. Ana. Darvozaxonani ham свет o'chdi. Endi indamay qaysingiding, ey? Rizqi, tur, свет yo'qdi. Свет yo'q, блядь. Nima bo'ldi? Qurbaqa murqabaqa yeganmisan, блядь, chubala shakal bilan. Mana yibaning o'sirdi. Ey, o'le. Chiroq qo'ng'iz. Nima? Ko'rdingmi? O'le, ey, o'le, o'le. San illingga Faqat nima yeding? sasiyotsan, faqat sasiyot. Saz yeganmi, блядь? Ustoz, nima qildim men? Ey, o'le, nima baliq maliq yedingmi sen? Bu tirrig'ing o'qisiga ham o'siradi, tualetga borsa ham o'siradi. Ram. Mehmonni ilidan o'siradimi? Tirik eting yoki chichordingmi nima bola? Sasib ketding, o'le.